Sanga dokument olish kerak ekan, pasport olish kerak ekan. Qara, sanga qara, sanga aytyapman, manga qara, eshityapsanmi? Hayvonlarga pasport olish kerak ekan. San bizani mushuk emassanda, qo'shnini mushugimisan, qayerdan kelgansan? Bizani uyda umuman, короче, so'ramasdan kelgansan. Na propiskang bor, na boshqang borda, manga qara. Endi bundan buyog'iga kimni pasporti bo'lmasa, mushugimi, kuchugi bo'ladimi, qo'yi bo'ladimi, moli bo'ladimi, o'sha uyi egasi javobgarligi tortilar ekan. San mani to'g'ri tushun, sanga umuman husumatim yo'q, lekin sani dokumenting ham, propiskang ham yo'q bu uyda. Ertaga mani boshim baloga qolmasligi uchun botlarni tark et, baraka topkur. Xo'p, bizlarga balo olib kelmagin. Xo'p, endi ket botlardan. Bizni sani tanimaymiz, bizni sani chaqirmaganmiz, bizni sani boqmaganmiz, bizni sani taklif qilmaganmiz. Baraka topkir. Xo'p, ket endi qayoqlargadir. Sog' bo'l. Bolalarga dokument olish kerak ekan, pasport olish kerak ekan. Qara, sanga qara, sanga aytyapman, manga qara, eshityapsanmi? Hayvonlarga pasport olish kerak ekan. San bizani mushuk emassanda, qo'shnini mushugimisan, qayerdan kelgansan? Bizani uyda umuman, короче, so'ramasdan kelgansan. Na propiskang bor, na boshqang borda, manga qara. Endi bundan buyog'iga kimni pasporti bo'lmasa, mushugimi, kuchugi bo'ladimi, qo'yi bo'ladimi, moli bo'ladimi, o'sha uyi egasi javobgarligi tortilar ekan. San mani to'g'ri tushun, sanga umuman husumatim yo'q, lekin sani dokumenting ham, propiskang ham yo'q bu uyda. Ertaga mani boshim baloga qolmasligi uchun botlarni tark et, baraka topkur. Xo'p, bizlarga balo olib kelmagin. Xo'p, endi ket botlardan. Bizni sani tanimaymiz, bizni sani chaqirmaganmiz, bizni sani boqmaganmiz, bizni sani taklif qilmaganmiz. Baraka topkir. Xo'p, ket endi qayoqlargadir. Sog' bo'l.